Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana bu ko'rib turganingiz bu mening jonajon qishlog'im. Bu qishlog'im qirlardan, adirlardan iborat. Bu qishlog'imni hech qaysi qishloqqa almashmayman. Ha, darvoqa, har bir qishloqning o'ziga yarasha qahramonlari bo'lganidek, bizning ham qishlog'imizning qahramonlari bor. Bu qishloqda eng zo'r prorab manman. Qancha ishingiz bo'lsa, mana menga aytinglar. Obra! Mana bu qishlog'imning shirin zilol suvlarini qaynatmasdan ham qult qult qilib ichsangiz, qorningiz ham og'rimaydi. Qaytangi sog'lomlashib ketasiz. Rostdan, mana bu yosh oila esa har kuni chiqqimush urishgan. Men yaqa takbagani muallimlar qaytadiram. Aql o'rgatasan, uyda xo'jayin manmi? Lekin bir-birsiz turalmaydi. Qishlog'imning mana bu bepoyon dalalari bizga haqiqiy dehqonchilikni eslatadi. Bu daladan o'tishingizga qishlog'imizda chiroyli kinoteatr qurilgan. O'ziga yarasha qahramonlari ham bor. Menga qara, endi men yigitimga yopishdingiz. Voytdan ber baqiryotibsiz. Mana bu qahramonimiz esa pashshadan fil yasab sal burtirib yuboradigan muxbirlarimizdan. Ularni o'ziga qo'yib bersangiz, nimalarini gapirishmaydi ya? Shaxsi bizga ma'lum, lekin ismi sir qolishini istagan kanalimiz manbasining iddao qilishicha, voqea juda ham jiddiy. Hamma qishloqlarda hofiz, qo'shiqchi yigitlar bo'lganidek, bizning ham qishloqda mana bu chapani guruh bor. Lekin bularni to'yni oxirida chaqirishadi. Shahlo ekan ko'zlaring, Zuhro ekan. Galdagi qahramonimiz esa bular bo'lmas yangiliklarni qishloqqa olib keladigan Yer yong'oq radio stansiyasining boshlovchisi. Bizda bir ajoyib mehmonlar tashrif buyurishdi, mahallamizni reperlari. Xormasinlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Menga qarang. Yomon olib keldim. Kim? Yomon. Yo'g'i? Siz menga qarang, Koreyaga borgansiz? Ha, Koreyada ishlaganman. Kars tilini bilasiz? Aha. Koreyalikda mehmonim bor. Aha. Xullas, ham puli bor. Puli bor. Xullas, bitta biznesga pul tikish kerak xullas. Aha. Bo'ldi, tarjima qilib pulni olamiz. U bilan say ishlamoqchisan, to'g'rimi? Men ishlamoqchiman, siz tarjima bo'libsiz, bo'ldi. Yo'q, yo'q, men tarjimonlik. Mana bo'ldi. Suna! Kim yo'q? Hey, suna! Otlar. Hey, suna! Hey, suna! Suna. Ey, soq. Ey, oldu. Suna. Kiz oldu. Tu do asu. Hoppa! Hoppa! Nasa, tilimizni nasa? Nima dedinglar hozir, nima dedinglar? Salomlashdi. Ha, salomlashdi, salomlashdi. Nima? U nima qildi? Qara, menda biznes plan bor. Bu biznes reja. Aha. Xullas, menga na qayerga qo'yib ketaman? Xullas, mana u o'zbek mollarini, Koreyan mollarini chatishtirsak. Zo'r biznes-ku bu. Chatishtirib, baquvat bitta ana sigir ana qilaman. To'g'rimi? So'rang, yur, so'rang. Taklif qildik. Bu o'zini olmo. Yo'q, ziyoda. O'zbek kinochilari bilan koreys kinochilari birlashib bir kino olsangchi, so'rang. Tim ozdimo ozo. Eso. Dinmo. Zedon. Bozo. Zedon. Ozo. Zedon. Ya. Mana ham. Tim aralashmaydi. Tim ozdimo yon. Ozi. Asu. Se.
Tono, hey, what's up? Yeah, what? No. Ne dedi? Çimçi qılıyli idi. Çimçi bazar oturam turam sam. Ha. Çimçi degen men hali bilan anu hey salatı bo. Hey salat qılış olğa şilli. Hey. Başqa nəsə hey, bu da başqa deyiladı. Hey sözü başqa nə hazır? Hey, hay, məsona. Sən o məhətə çinçi, çox məsona. No, şey, hey. Çinçi qılamız faqat heydən kən. Ya, o ilə gələrdə kəməsən. Ya. Hey, qan. Məsona. No, məsona. Yəni başqa biznes necə gəlir? Hey. Qazandı. No, dil. No. Hey, Toni, ha, sən istəmirik mənim. Mahallada hamma jo'ralar sutib oshga yur, yur tez. Pastirib kelsam bo'lardi, pul shuroyda o'tirman. Bir og'ri uchun. Hey! Koreyali emas ekan bu. O'zi ham aytdimmi, xitoycha gapiradi. Sen xitoy tilini qayerdan bilasan? Xitoyda ham ishlaganman-e. Hozir. Aka, nima ekan, oxli kelasan, buni keyin anaqa qilasan. Uzur, keyingi safar yaxshi bo'lmasa, men kech qolib kelaman. Ha, bo'ldi. Qara, kimdalar boshqalarini ham. Bojalar Drive. Ya, Ruslanjon, hormon chalchimiz ishlamadi, jon mazala qara, yaxshimi? Eshitdik, bildik. Bo'yni qizlar uylamsiz. Ha, quloqlaringiz ko'pdi sizni, quloqlaringiz ko'p. Tabriklaymiz, tabriklaymiz. Rahmat. Endi borki, safdosh bo'ldik-da? Safga qo'shilganingizdan xursandman. Olib ketdi. Endi mana yursangiz bo'ladi, ko'kragini kerib. Endi yursangiz bo'ladi. Qanaqa hayot qanday? Hayot go'zal-ku. Nima berdilar qaynota? Qaynota, qaynota shu boshlanishiga Lacetti berdilar, qarang. Bizni pas. Pasta qarang. Lacetti berdilar. Bizga ko'rishganda kaptiyovla ko'rishganda. O'lanib ketdi. O'lanib ketdi. Ha, yaxshimi? Qaynona birona bermadimi? Tillo savol. Yo'q. Qaynona pas ketmadilar. Ha. Pas ketmadilar. Ha. Shu 5 xonali ana Bankski domni kalitini berib yubordilar, qarang. Mana. Ana. Hayot go'zalligini qarang. O'lanib ketdi. Voy, domni o'zim olganday xursand bo'ldim, unga qarang. O'lanib ketdi. O'zim olganda. Ey, lekin bo'lki, siz o'zi yoshligingizdan bir talant bo'ladingiz-da. Qarang. Shu bir o'zgina puli ko'p qizni ko'rganingizdan shu o'rab tashladingiz. Ha, malades. Chaqqon bo'lganman-da. Ha, yaxshi ishdir, yaxshi. O'zi bizni ish uchun zo'r emas. Yana nima bo'ldi? Endi cho'ta bir qayatani ayoq bo'shlari qanadim neto-da. Neto? Ha. Mazasi yo'qmi? Yo'q, mazalari bor. Ha. Shu bir yana bir xotinni ikkita qilyaptilarmi deyman-da. Ha, pul qursin-a, pul qursin-a. Odamzodni puli ko'paygan sarish xotinni ikkita, uchta, to'rtta qilishar ekan. Yaxshi emas lekin. Yaxshi lekin hozir. Yo'q, mashina bo'y. Yaxshi. Assalomu alaykum. Bilasiz kimni? Kimniki yo'q? Men ta'minotda direktorniki yo'q. Zo'rlarsan. 5 to'p qo'ying. Tinchmisiz? Yana o'sha tema. Ekilan kes, uyalmaysanlar, uyalmaysanlar. Lacetti olishga bola bormi qaynatadan? Ey, qaynatam puliga yashaydim, bola, sizchi? Yo'qani tishlang, yo'qani tishlang. Mana astag'firlar. Uyalmaysizlar. Bilib yuribsiz, eshitib yuribsiz. Ey, men qaynatam uydan borku, mashina bitta cho'pam olib kelgan. Siz gapirmang. Ey, xotin shuni unashtirildik-ku, kenoylaring bilan, kenoylaring bilan, qurdoshlaring bilan, qurdoshlar unashtirdi, shunday bordi. Men marti ketmang-ku. Dadaman marti Qodir aka. Shunday bordi, oldiga shunday bordi. Menga qizingizni o'zi kerak. Meni qizimday bo'ladi. Hech narsangiz kerak emas. Hamma narsani o'zim qilaman. Har uyni to'ldirib tashlang. Shunda faqat oq kelanni kirib Salam. Salam. Qo'rqing, qo'rqing. Ko'rib turibman mana narsani. Biz bilamiz. Bilamiz. Qo'rqing. Ha. Ey, salaningchi. Qachon qarasam shu qayetlarni maqtaganmadi. Men maqtamayapman. Men xotinimni chindan yaxshi ko'raman. Biz borini aytamiz. Men biz borini aytamiz. Men borini, men qayetimdan bitta olgan narsam bor. Nima? Xotinimni olganman, tamam.
Hali hech narsa olmaganman. Lekin men qaynatamga bitta narsa berganman. Nima? Potchani. Potli, mana qarang. Endi qarang. Ekin qaynata qaynata. Ey, qaynatingni birinchidan qo'rqasan. Ikkinchidan xotining shunday, ha, desa yugurib borasan. Choyxonada o'tirgansan. Kelib qol. Ey, bunaqa dem borki, 1000 marta. O'g'il bola bo'lmay ketgan ekan. Qaynataning kuniga yashaysan. Xotindan qo'rqmaymiz. Xotinni biroz hurmat qilamiz, sevamiz. Sizdan yaxshi ko'rganimizdan siz deymiz. Sen demaymiz. Ha, qo'ysalaringchi. Xotin siz deymiz. Butun mahalla bilasanlar, qaynatangni puliga yashab yurasanlar deyilgan. Ha, dada. Ha, uydan ayrildik. Uydan ha. Uy ketdim. Mashinam ketdi. Mashina yoq ketdi. Hech. Ya, oy, hech bo'lmasa mashinada olib qolmaysan. Tez boring, bobom chaqiryapti. To'xta, yaqin. Ha. Ayangni urushib qo'yganimcha ketib qoldimi? Ha, ha. Uyga mashinani ham olib ketdim. Hamma narsalar endi stationga ham olib ketamiz. Ay, o'g'lim yo'q. Bobonga berdim. Bobonga berdim. Tez chaqir. Mana qarang, bo'ldi, o'g'ilcha. Islomni shoshib turing, o'g'ilcha. Endi bitta yo'li bor. Ayangni olib kelishimiz kerak. Oyog'iga tiz cho'kmasa ham ayangni olib kelish kerak. Tez bu. Hech bo'lmasa mashinada olib qo'ysa, ichida yotardi kechada. Davlatingda o'g'il o'zidan 5 yosh kichkina. Xotinmish. Sizmish. Bojalar Drive. Assalomu alaykum hurmatli teletomoshabin do'stlar. Bugun ko'rsatuvimiz avvalgi ko'rsatuvlardan tubdan farq qiladi. Negaki bugun qo'ylarga pasport berilganmi, yo'qmi, shu haqida gaplashamiz. Qo'ylarga pasport berilgan bo'lsa, nega ular hamon tutqinlikda? Bularni ochish uchun biz to'g'ri borib cho'ponlarga murojaat qilamiz. Hurmatli azizlar, bizdan uzoqlashmang. Cho'ponlar bilan birgalikda suhbatlarimiz davom etadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? Tinchmisizlar? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Jingalakdimi? Hurmatli teletomoshabin do'stlar, bizni kuzatayotgan qishloq do'stlarimizni ko'rdingiz. Bir degani bizni topib qo'ydi. Jingalak TV dedi. Qo'ylar. Bugungi mavzuyimiz qo'ylar haqida bo'ladi. Qo'ylarga pasport berilganmi? Pasport berilgan bo'lsa, nega ular hamon tutqinlikda azizlar? Yo, odam ustidan kulganday qildingizda. Hozir shu temada ham qo'shni bilan hangoma qilib o'tiribdik. Mana qarang. Pasporti bor, mana ikkitasini pasporti bor mana. Xotinga aytsak, olib chiqa, ikkitasiniki olib ko'rib chiqilyapti. Demak, ikkitasiniki ko'rib chiqilmoq. Rasmi surilgan, hali taq bo'lmagan. Ha, rasmi tushib kelganligi. Qo'yilman, qo'yilman. Demak, cho'ponlarimiz ikkitasini pasportini tayyorlashgan, ikkitasiniki bo'lsa, pasportni stolda turgani haqida bizga hozirgina ma'lumot berib o'tdi. Bularning ismi nima? Endi qarang. Mana bu Norka bu. Hop. Mana bunisi Jorka. Ana. Ha, u orqadagi sherka. Unisi Pirka. Ko'rdingizmi? Mening bitta joyi yo'q qoldi. Bitta joyi yo'q qoldi aslida. Norka deganingizga buni nimaga Norka qo'ygansiz bunisini? Ana, qarang-da, va qarang. Etta bu katta bo'lgandan keyin g'irri suyamizda buni. Xo'sh-xo'sh. Yerisini Norka telpa qilamizda buni. Qo'yma, unday demay qo'ylar xafa bo'lib qolishi mumkin. Men ozgina qo'ylaringiz bilan suhbat qursam maylimi? Mayli. Assalomu alaykum. Yeb ichardan qisilganlaring yo'qmi sizlar? Kamchilik yo'qmi? Ana, men qizil kiyib kelgansiz, bu qo'rqatdi, bular qo'rqitmangda u. Ha, qo'rqitdi. Hurmatli teletomoshabinlar, kostyumchamdan ozgina qo'ylar bunday qilib qo'rqqanday bo'ldi. Yana biz cho'ponlarga yuzlanamiz. Bular nima deyshar? Ularni yeb ichish yaxshimi? Yo, yeb ichishdan umuman tortinish yo'q. Yem yeydi, xonim yeydi. Bu nima bo'lsa yeydi bular. Oldingi sharoitdan asar ham yo'q, hamma narsa zamonaviy tarzda. Eng qizig'i, bular pushaymon yemaydi. Ana, pushaymon yemaydi. Sizga uchsagani bular pushaymon yemaydi. Ha, mazza qilib yashayapti mana. Hurmatli teletomoshabinlar, ko'ryapsizlar, qo'ylar bugun mazza qilib yeganligi haqida bizlarga cho'pon murojaat qilmoqda. Qani, mana bu makkajo'xori deyiladi. Qani? O'zim qiziqib, lekin men kiyimdan cho'chib qolishgan bular hozirgina ozgina qo'rqib qolishgan. Nega bular hamon tutqinlikda degan savol hali ham bunday qovus bor, o'sha ikkida qolyapti. Nega? Ini bularni tutqinlikda tutganimizning sababi bor-da. Ha. Mo'min mana pasporti bor. Ha. Bu ini o'qish topshiraman turib olgan. Mayt. O'qish topshiraman deydi. Nima qilasan o'qish topshirib? O'qisang ham o'qimasang ham baribir sen molsan dedim. Qo'yilman. Hurmatli teletomoshabinlar. Qufon qo'ymasak bo'lmayapti. Toshkent qochib ketyapti. Toshkentga. Endi savg'a ham ko'chaga chiqsa, ishqamollab etta garang qiladi, lichini, pichini deydi. Ana yotibdi mazza qilib sherav qotlarni. Mana bunisi nima chiqarmayapti, bilasizmi? Ha, nima? Buni pasporti yo'q. Al taq bo'lgan yo'q. Endi uchastka qo'yib, uchastka olib ketsa bo'ladi. Biz ushlab ketsa, buni pasport nima qilamiz? Ha, bo'ldi. Bularni qamaganimiz bu zarar emas.
foydaga. Foydaga. Rahmat aytayotgan. Rahmat aytayapti, qarang. Yengligiga. Bo'ldi. Biz tushunarli. Keyin ko'rsatuvlaringizni ko'rishguncha xayr. O'shanda ko'rsatuvimizni bular tashqariga chiqqan paytda sizlar yana bir bor intervyu. Hurmatli teletomoshabin do'stlar, bizni kuzatishda davom etinglar. Sababki tutqunlikdagi qo'ylar keyin ko'rsatuvimizda ozodlikka chiqadimi, yo'qmi? Faqatgina buni jingalakda va sizlarga yetkazib boradi. Efirlarimizni tomosha qilinglar. Xayr, sog' bo'linglar hurmatli do'stlar. Bojalar Drive. Ataylab ketkirdim bugun g'ibatchilar kelarmikan deb. Ha? Kelmayapti. Qo'shni qormaysiz. Ey, salomat, salomat. Mazali aqlim. Qalay ishlaysiz? Yaxshimi hammasi? O'zingiz qildingizmi? Ha, o'zim qildim, xato qilmagandan keyin o'zimiz qilamiz. Ha, ha, ha. Salomat. O'r tartamasdan. Qandaysiz? Qandaysiz? Endi mana quruq bo'lmasin deb mana nimacha olib chiqdimda, murabbo. Siz hech qachon quruq chiqmagansiz-ku siz. Endi chay pita bo'lsa bo'lsin. Bir yig'ilimizda. Ha, shunday. Shunday, uni qarang, uni qarang. Ye, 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 ana, ana, ana. Voy! Aslami? Ha, hey. Buni qarang, buni qarang. Qarang, tutunni qarang, tutunni. Tutunni ko'ramsizmi? Qarang, ko'ndiring, ko'ndiring, ko'ndiring. Ey, yashang, yashang, yashang. Ko'ramsizmi? Yashang. Ey! Ana, ana, ana. Oling, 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 hamsiya oling. Choy damlamasligimiz mumkin. Ey. O'sh damlamasligimiz mumkinligi choy damlab chiqamiz. Piyolani qarang. Mana qarang. Qarnada, qarnada. Mana qarang shu asalimizdan bir qoshiq olsak maylimi? O'lmang, murabbo. Murabbo, murabbo. Bunga ham maniki o'zim bilan qarang, asal bir kulgan. O'chsiz, o'chsiz. Rahmat sizga. Yil 12 oy o'chsiz. Qalay ishlaringiz yaxshimi? Ishlar yaxshi. Paxta gilli piyolani. Erkak bo'l, erkak bo'l, erkak bo'l. Otasini akasi. Ey, nima, nima yangiliklar? Ha, nima yangiliklar? Bu haqiqatdan murabbo emas, asal emas, murabbo ekan bu. Yangiligini bilmadimi? Sobir aka. Ha, eshitdinglarmi? Yangi mashina chopdi-yu. Ana Lacetti'ni sotdi. U Sobir akamizni qanaqa mashina olganini, nima bilan olganini biz yaxshi bilamiz. Ha? U Sobirda aytyapti. Hamza bilasiz. Biz bilamiz. Lexus oldi-yu. Uni olgani yo'q. Ha, uni va ikkinchi xotin uylandi-ku. Ha. O'zidan bir ikki yosh katta. Ha. O'shani qaynatasi ham emas. Ha. O'shani qanaqadir mamasi bor. Endi u anavi tatarki. Ha. Mamam padaringa qilinadi-ku, o'sha onasi padariga qilyapti. Ha. O'zi hayotda ololmaydi. Aytdim, chog'ini. Lex olganlar. Lex olishga o'ldilar. Benzin solishga pul yo'q. Aytdim. O'g'iltoy, bizni matizimiz ketdi. Shlangachangiz bormi? Shlangachang. Gapirmang, siz gapirmang. Bilamizki, ko'rinmay yuribsiz-ku. Biz bilamiz. Tushundim, tushundim. O'g'lim, sen akalaringdan turib tur. Men hozir shunday kirib, ozgina anovdan ancha. O'zimiznikidan. Ha, undan bo'lsa bosib chiqing. Takrog'idan bishib chiqing, takidan. Ey, yashang. Nima gap? Mana qarang. Otangga shu mazasi yo'q-da. Nimaga? O'tgan safar ham haligidan olib chiqaman dedi-da, bordi-da, bor mana murabbo qorasidan bosib chiqadi. Ha, undan. Tutkidan, tutkidan edi. Ha, Rustamjon? Ha, bu ham tanimadim kimdan? Ya, bu yangi qo'shni. Ha, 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 ha. Yangi qo'shildim. Yo'q, mana baxtimda odam bor edi. Ha. O'tiraman. O'ti nima bu kishini? Ya, Sattorjon. Sattorjon. Mana lazzaki bo'lardi-ku. Ha, ani yemchi. Ha. Pas. Uyini sotib ketdi. Yaxshi moldilar. Ha, yaxshi bo'ldi. Ha, yaxshi bo'ldi. O'shib ketgan. Sabilaga qo'shilib stajirovkadamanda. Kim olib berdi? Uyni kim olib berdi? E, so'ramang. E, so'ramang. E, mayli. Kim? O'zimizdan. Qaydada sovg'a qilganlar. Qo'rqmanglar, qo'rq. O'zimni qo'rqib ketibman. O'zimizdan. Ha, lekin bitta narsani sezganmisiz? O'zingiz mahalla begona odam kelmay, faqat qaynatasini bilaman. Qaynatasini bilmaganlar. O'lib. O'lib. Choylar damlamaganmiding? Hamma narsa joyidamidi? Tinchlikmi emas? Menga qaralaring. Bu kurukni yig'ishtirish kerak. Nima aytdi? Ko'chaning boshidan hozir kelyapman. Nariga anon olmoqchi edim. Ha, ha. O'sha olmoqchi edim. Yana o'sha olmadim. Ololmadim. Sababiki
xotinlarimiz gapdan chiqibdi. Ko'chaning boshidagilar hamma gul kelyapti. Ketdik, tezroq, tezroq. Gap tugabdimi? Tugagan, tugagan ketdik. Erkak shunaqa shunaqa bo'ladi. Erkak shunaqa bo'ladi. Shunaqa paytam tugataman. Bora endi notur tushunmaydi. Xotin kadiman tiqiling degandi. O'shanga xamirlarni boyna qilishim kerak mana. Endi yangi qo'shni sal uzunroq biz ko'kdan pilmay qilishimiz kerak edi. Qamir deb yamiz ochib qolmasin endi. Erkak shunda bo'ladi, men erkak kishi. Hammas xotindan qo'rqarkan, ha? Ha, bu odam bo'lmaydi, odam bo'lmaydi. Men misolcha qo'rqmayman, xo'p. Nega qo'rqmaysiz? Endi hamma ishni qilib qo'yganman-da. Ha, uyni tozalab qo'ydim. Siz gulsiz, gulsiz. Ey! Turib-turib bolalarni bog'chada olmanman-ku mana. Bog'chadan? Men erkak bo'lmay o'llaring, ha, erkak bo'lmay o'llaring. Xotin kishidan qo'rqadim. Sanjon? Siz nima gitmayapsiz? Haqiqatda kelyapti ekan. Qo'rqmaysizmi xotiningiz? Yo'q, nega qo'rqaman xotindan? Yo'q. Xotindan qo'rqmayman. Erkak kishi xotindan qo'rqmaydi dedi. Tangalating, nima ishlar qilib qo'ydingizmi? Yo'q. Ha. Xotin Turkiya ketgan bozorga. Ha, ketdi qani. Ha, sog' bo'ling, sog' bo'ling. Bizni ko'rmadingiz. Bizni ko'rmadingiz. O'raga sichqon tushdi, guldir ko'p. Ko'rmadim sizlarni. Telefon. Hoppa. Ha, ko'zing tishilgur. Xotin imodan qilyapti-yu, ketish kerak shekilli. Bahor yomg'irlar yog'ganda ko'cha atrof gullar bilan to'lganda ertalabdan magazindan qaytarman kecha yozgan ashuramni aytarman bir go'zal qiz turar edi bekatda qani men ham paydo bo'lsam o'shatda qo'limdan on sochlarim bir ahvolda usti boshim hamma chinarli bir holda bahor kelib jiyda gullaganda asalari o'nar ekan gullarga sevgi xumor salom sevishganlarga ishlar qalay privet janonalarga lalay lalay Lay la la lay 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 la lay la lay la lay la lay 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 la lay la lay lay la lay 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 Hey stop hey Hamma pavobrizu davay hey tortlar yana boshlandi Hamma o'zini rolini o'ynasin Ketdi boshlandi Davay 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 pavobrizu Raparaka Xo'sh Ushbu baqiroq inson pavobrizu deganda nimani iddao qilyapti Bugungi dasturimiz aynan mana shu iddaolar haqida.